Assalomu alaykum barchaga. Bugun 22-fevral qarshi mashina bozori Gentra narxlarini qo'yib boramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. 2023-yil ishlab chiqarilgan Yevropa litsiyasi, ekromazir bor, metallari bor, to'rtta мягкий balonlari bor. Пробег qancha? 20 000. 20 ming пробег da. Salon holatlari yaxshi bo'lib turibdi. Poliklari bor. 20 ming пробег da lyuklari bor. Mana orqa ko'rinishlari ham 2023. Kuzpam 2023. Narxini sizlar uchun necha pul qo'yamiz? 170. Shu 172 million so'm qo'yamiz a. Telefon qilsanglar, barka qilsanglar bo'ladi. Nomer ayt. 77. 77. 3 1. 3 1. 54 42. 54 42. Bunisini ham qo'yamiz ana 2015-yil. Buni ham amerikanikasi yo'q ekan buni. Optra diska balonlar qo'yilgan, to'rtta мягкий balonlar bilan. To'rtinchi поколения metallari bor. Yaxshi holatda turibdi mashinamiz. Lyuklari bor. 2015. 100 million. Salon ko'rinishlari, Pioneer magnitofonlari bor, rullar qo'yilgan. Bu ham yaxshi holatda. Orqa ko'rinishlari. Bu narxini necha pul qo'yamiz? 100 million qo'yinglar, kelishdi. 100 million? Ana. 95 qo'yamiz. Ya. Nima, bo'lmaymi? 100 milliondan o't beramiz. 98 qo'yaylik, 1 million general qilar. 100 million qo'yaylik, kelishtirib beramiz. 98 normallar. Voy qara, 99 qo'yamiz. 1 million general qilar, 100 millionga tushadi. Bor ekan? 99. Mana 99 ga boyagi narx, telefon nomer qilaverasizlar.